일어나. 불보람맨. 로백. 라바야게. 사물어트 사물어트. 예, 아까. 겨누월 약으로 오케는. 아까는. 아슬로몬이군. 바르시게 비슷한. 아슬로몬이군. 지갈라. 로베니 키칼레춘. 쥐어니. 겨누월. 투르시안 보시카시야. 아, 아까. 시안 보시카시야. 옷. Xullas, bugun akalar biz Farg'ona viloyati Rishton tumaniga keldik. Ulug'bek ko'pchilik biladi, taniydi. Bugunga zo'rni olib kelib qo'ydim dedi. To'xtatib turing. Egardan chiqaraman degan aka. Olmoni jo'nadigani. Ha, xudo xolasa. Ulug'i qaynaganini chopadigani. Aka, qaynagan yerda turadigan narsa xudo xolasa. Inshaalloh. Inshaalloh. Jigar, tinch omonmisiz? Rahmat aka, assalomu alaykum. Olmagan qannaylar. Zo'rlar, rahmat. Hammalari yaxshi. Eshitdim bugun. Bugunga bitta mash aka. Yakkani zo'ri. Yakka, xudo xolasa. Do'sti emas. Yo, o'zi ham yakka uloqqa tavsiya qilaman. E, gap yo'q. Aka, polvon ekan jonivor. Otni zo'ri xudo xolasa tak. Esingizda bo'lsa, bir tilla, tilla saman. Saman deb ochiqarganmiz, talashlar bo'lgan. Ololda bo'lib ketgan. Ana shu otda qovat xudo xolasa aka. Hozir quruq holati. Oyoqlarni bitta tortingda aka. Men shu tilla samanni bir odamdan eshitdim. Endi rostmi yolg'onmi Alloh biladi. Juda ham katta sotmaga chiqib ketdi deb eshitdim. 250 millionga sotildi. Sotildimi? Sotildi. To'g'ri. 250 millionga sotildi o'sha. Mana akalar. Tiyolarni yaqin ko'rib. Aka tepalanib, shiram bo'lgan yerlari ko'p, to'g'risi. Ishlagani. Ha, aka galada turuvlari otdi bexijolat. Jonivor. Qorabayrmi? Qorabayr aka. Tozami? Ha, ye aka. Jonivor, jilovda qarang. Ha, joningdan. Hey. Polvonni kuchliga tushsa. Aka, aybi shu xolos, polvon. Vot joningdan, ha? Akalar, xullas. Bahoni o'zingiz qo'yasiz. Birdan 5 gacha. Kommentariyaga baho qo'yib qo'yamiz. Chopma. Kimga qanaqa bilmadimu. Otga gap yo'q akalar. Islom aka haqiqiy Qorabayrdi. Yoshini aytinchi do'stim. Ishlaydigan. 7 yosh aka. 7 yosh. 7 yosh. Kelib tekshirib olish ursin. Xohlasa aka. Shu kunlarda ular qaytardadir bo'lyapti. Aka. Zakalatni sop olib borib sanab ko'rsin. Ko'zimda oldida. O'zim yuklab olaman. Ha, sinab olaversin. Bexijolat otdan cho'chimayman aka. Mana jigarlar. Sinovdan o'tdi. Aka sinovdan o'tilib, qaqshab chopilib, syomkasi ham bor. Yedi ishdi o'tdi. Yeb ichi yuvashligi aka 200%. Gap yotas. Hozir nechi bor Ulug'bek? 1.60 chiqadimi aka? 60 ga chiqadimi yo yetmay qoladimi? Mayli minusiga beramiz. 1.60 minusga, minusga bo'lsa? Ha, 55 plus 60 minusiga beraman. Oshib ketgani press. Res. Gap yo'q do'stim. To'xtatib turasiz endi men bir yaqin ko'rsib qo'yay. Tak jannimdan aylana. Qo'shqovoq. Qashqa. Kallalarini qarang aka, otdi jon. Oldilar mana jigarlar. Haqiqiy tilla qushda aka. Ko'rsa emasin. O'zim ham ko'rganda dilladim. Shu jonimdan. Mana tilla qush qo'ysa bo'ladi deb. Ha aka. Tak. Buni egardan chiqar ekan aka. Polvonga. Shu jonimdan. Bu ekan-da Ulug'bek. Ha. O'zingiz bir ko'rsatib qo'yasiz menga. Nima qilay? Bir bosib qo'yasiz uzoq. Bo'ldi aka, chopamiz. Narxini aytamiz a. Bo'ldi aka. Bunaqa otda minsangiz o'zingizni to'xtata olmay qolasiz aka. Jag'im, jag'i yumshoqmi Ulug'bek jag'i? Ha aka, o'rtacha. Jioningdan ay. Ha! Aka yo. Qaytaring. Qaytaring. Polvon chopadigan ot ekan Ulug'bek, ko'rsa emas. Ha aka, ha jioningdan ay. Mana jigarlar. Yaxshi ekan, to'xtovlari ham joyida ekan Ulug'bek. Tormizlari ham zo'r aka. Avorat savorat zo'rmi? Zo'r aka. O'rnigami? Ha, mana. Ha, jioningdan. Ammo o'tirilishiga gap yo'q aka, Ulug'bek. Zarda zo'r ekan jonivor. Aka, otni urasu. Ha. Yuragidan chiqarib urar aka. Tak. Yuragi o'ta to'xtadi. Ha, aka. Xudo xolasa, mana aytibman-ku, syomkalari bor. Ulug'da aka bo'ynida ulog' bilan chiqqan joylari. Ketayotgan yerlari. Kelib chiqish Qirg'izistonmi? Qirg'iziston aka. Kelib chiqishi Qirg'iziston O'zgan. O'zganda. O'zgan. Ulug'bek. O'zganga Jalloboddan kelgan ekan aka. Taga tugu Jallobod. Jallobod. Demak, pishiq ekan jonivor. Ha, aka. Ko'rsa emasin. Men endi mana duvolni solaylaysa, mana qo'shnilar bor. Duvolda solsa foyda ham yo'q o'zi. Tushungan odamga. Do'stim, buni ustulari ham beton aka. El bo'lib qilib. Elga tushadigan qilib. Xo'p bo'ladi. Islomjon aka, bitta narsada aka. Otni o'zi go'shti hech qancha pul bo'lmaydi. Bu jonivorning mehnati pul aka. Buni sizga o'qitish kerak yo'q.
Aka men ham masalan 20 million ham, 25 million ham, 30 million ham to'lab beraman. Shunaqa ot kerak degan akalarga. Puliga yarashadi. Lekin aka meni bilasiz, 8 oydan keyin aka Ulug'bek deysa ham menda zadniy skorsim yo'q. Buni o'zingiz yaxshi bilasiz aka, guvoh bo'lib yuribsiz. To'g'ri, to'g'ri. Men qattiq kafolati bilan olaman, qattiq kafolati bilan sotaman. O'zim yaxshi pulga olaman. Ey aka, jinni tirikchiligimni qo'yib sotaman. Yaxshi narsa deb. Hunari, ha, buni hunari pul aka. Shunday. Misol shunday otni qaytlardadir, mojbut arzonroq ko'rsa, Ulug'bek qimmat chiqaryapti deb yozishyapti, yo aytishyapti. Aka, buni go'shti 20 million so'm, 25 million so'm pul bo'ladi. Buni kattasini ham. Buni mehnatiga pul olamiz. Mehnat qilmasa, vazirat. O'shaga. Rasxotini ham aka, bilas, beraman. Lavz-lavz. Menda aka lavzdan qaytish yo'q, aka uyaltirmayman. Bo'ldi. Islomjon aka, buni uloq sezonda shunday otlardi. 6000 ham sotdik, 7000 ham sotdik aka. Ishlagani pulda Ulug'bek. Shunday. Aydasi ham, yirigi ham ishlagani pul. Intilib turib borib turgan otib summasini hech kim chegaralab qo'ya olmaydi. Bu bebaho narsalar ichida bittasi ot. Shunaqa. Buni senasini hech kim to'xtata olmaydi. Aka, hozir sezon masligini hisobga olib, 3,5 ming yaqini qo'yamiz. 3500 lar. Ha, lekin kami bor. Ulug'iga 100 emas, 200% kafolat. Xohlasa hozir bo'lib borib sinasin, xohlasa kelib sinasin. Gap yo'q. Aka, ot aka aytganimda ish qilmasa meniki. Ha, jiyoningdana. Va'dani qattiq xullas. Nima deydi? Garantiya, kafolat qattiq beradigan Ulug'bek. Aka, garantiyani esingizda bo'lsa, vazirotni birinchi ekomiz chiqarganmiz aka. Hozir endi ko'payib ketdi-yu. Bali, endi iloyim hech kimniki qaytmasin. Ya, aka, iloyim qaytishda harom bo'lsin. Shunday. Olgan odamida. Shunday, aka. Niyat bilan oladi. Bir kunda pul topish oson emas. Dadam aytishadi-da, seni narsangni bir dehqon olsa, qora bahordan kuzgacha mehnat qilgan puliga yarasha ot sotyapsan. Oilasi bilan qilgan xizmati. Agar mabodo Ulug'bek desa, hech qachon g'iromlik qilmagin. Onangda deb qo'yadi, hech yo'q deysan. O'shaning uchun aka, tutagan yeriga tizginda kirib olmasa shu ot aka. Gap-gap, gap-gap. Bo'ldi do'stim. Akalar, xullas, nomi tilla qush bo'lib qoldimi? Tilla qush aka. Gap yo'q do'stim. Bugun chiqarilish tilla qush bo'ldi. Bugun chiqarilishga. Jiyoningdan. Farg'ona viloyati Rishton tumani. Jiyoningdan. Yakka ot bo'ldi. Tulporim mening. Ulug'bek doim aytadi, xudo xolasa qaytish yo'q. Jiyoning. Solasiz to'dagi akalarim ishlamasa, Jiyoningdan. Xullas, tulporim mening. Narxi 3500 dollar hatto albatta kam bo'ladi. Sizlar bilan kamina islomni bo'ldi jigarlar. Bo'ldi o'zingni bos. Videoni yakunlaymiz. Bo'ldi terlab qolasan. Xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, barchasini uzr so'rab qo'yamiz. Ulug'bek, labbay. Ishlaga omad. Rahmat akajon. Elga zo'rlarni top keling, zo'rlarni yetkizing, el sizdan xursand. Rahmat aka. Musofirdagi akalarimizni barlarini tanjonlar sog' bo'lsin. Bizni qo'llab-quvvatlab turgan akalarimiz juda ham ko'p. Telegramdan yozishadi, WhatsAppdan yozishadi musofirlar, qo'shni respublikalar, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston. Aka, mana shu yaxshi kunlarda turibmiz. Hammalarning uylarida to'y bo'lsin. Faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Aka, bolnitsada kasal inson qolmasin. Ilohim. Mayli xafa bo'lsa ham, doktorlar ichimizda ko'rib turgan bo'lsa, doktorlar ishsiz qolsin. Aka, ishsiz qolib ketsin. Ha, ilohim. Aka, o'zi doktorlar aytadi, ukolni qilib kasal bo'lmang deyishadi-yu, tanjonlari sog' bo'lsin.